149 yarım kvadratli kvartira to'liq neoklassika deb aytgan. Kiruvurishidan boshlab video obzorini qilib beramiz. Kiruvurish faqatgina eshigimizni kirishimiz bilan o'ng qo'limizda mana mana shunaqa oynali burchagimiz joylashgan, chap qo'limizda bo'lsa, shunda kirganimizda kiyimlarimizni ilib qo'yish uchun qulay qilib o'zini mana mana shunaqa stroyni shkaf qilingan. Bu yerda oyoq kiyimlarimiz uchun tepada ham ko'rayotganingizdek mana shunaqa shkaf, bu yerda polichni va kotni o'zini shkaflari qilingan. Kiruvurish prixoshkamiz o'ng qo'limizda obshiy sanuzelimiz, sanuzelimizni hozir oxirida ko'rsatib o'taman. Ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa juda chiroyli remontda bitgan neoklassika uslubida kirishimiz bilan to'g'rimizda bu yerda mana domofonlarimiz joylashgan va kirganimizda chap qo'limizdagi xonadan boshlaymiz. Bu oshxonamiz. Oshxonamizda ko'rayotganingizdek bu yerda o'zini ovqat tayyorlab, shundoq yonida ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. Oynalarimizni panoramli qilingan. Keyin oshxonamizni bu yoq tarafida kladovay komnata uchun kichkinagina joyimizni tashab ketilgan. Tachli eshik qo'yilgan. Bu yerda mana o'zini kotelnisi joylashgan. Avtonomniy atapichilniy sistema, ya'ni xohlagan paytingizda yoqib, xohlagan paytingizda o'chirsangiz bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta oilaviy dam olib o'tiradigan hol. Agar kimgadir spalni kerak bo'lsa, bemalol bu xonani spalni qilib foydalansangiz bo'ladi. Bir yoq tarafimizda bu yoqda televizor ko'rib o'tiradigan joyimizni ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa vinitanka qilingan toshcha effektini beradigan qilib oppoq bo'lib juda chiroyli chiqqan. Keyin bu xonamizni o'zini balkoni bor. Kotda ko'rayotganingizdek bemalol balkonimizdan ham yozda o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda o'zini mebellari, kartinalari ilingan ko'rayotganingizdek juda chiroyli chiqqan. Albatta qilingan remontni baholab ketishni unutmanglar. Mana shu yerda kommentariya keyingi xonamiz bo'lsa, bu bolalar uchun mo'ljallangan bitta spallamiz. Panoramli oyna qilingan spallamizda bu kvartiramiz Shayxon Tohir tumani Huvaydo mahallasida joylashgan Abu Dabi Novostroykamizda joylashgan bu kvartiramiz 4-qavatda. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu zal. Katta zalimizda joylashgan bir yo burchaklarimizni ko'rayotganingizdek mana shunaqa oynali qilingan. Baribir qilingan mehnatda remontni 70-80%ga ochib turadigan narsa bu mebel ko'rayotganingizdek kvartiramizga mebellari qo'yilgandan keyin juda chiroyli vid bergan. Hammamizga nasib qilsin mana shunaqa xonadonlarda yashash. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bolalar uchun mo'ljallangan yana bitta xonamiz. O'zini ko'rayotgandek kravatlar qo'yilgan, bu yerda mebellari qilingan, dars qilish uchun sharoitlari bor. Keyingi xonamizni ota-onalar uchun mo'ljallangan spallamiz, bu spallamizni hamma jihozlari to'liq qo'yilgan. Bu yerda o'zini mana mana shunaqa o'zini trimollar qo'yilgan, bu yerda oynalarimizni panoramli qilingan. Ko'rayotganingizdek bu yerda kartinalarimiz ilingan dizaynerski va bu xonamizni o'zini ichida sanuzeli bor. O'zini ichida ko'rayotganingizdek dushvayasi qilingan va shunda yonida unitas, bide unitaslari qilingan. Juda chiroyli chiqqan remont hammamizga nasib qilsin. Hozir kiruvurishda obshiy sanuzelimiz bor. Obshiy sanuzelni ham ko'rsatib o'taman men sizlarga. Bu obshiy sanuzelimiz. Bu yerda o'zini kir yuvish mashinalari qo'yilgan. Muvannalik, bu yerda bide unitas, unitas va vannalari bilan qilingan. Hammamizga nasib qilsin. Biz reklama qilib berdik. Bu obyektni joyi egalaridan 149 yarim kvadratli kvartira to'liq neoklassika deb bitgan. Ko'rayotganingizdek hamma mebel texnikalari bilan. Mana shu yerda telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joyi egalarini telefon qilib bemalol to'liq ma'lumot to'g'risiz. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.